jyan dunyoga kelganda xursandchiligiga qul ozod qilgan zot amaki bo'ladi amaki kim bu abu lahab payg'ambarimiz amakilari yo abu lahab dedi suayb onamiz jiyan sanga muborak bo'lsin abdullohni bevasi omina o'g'il tug'di dedi eshikni ham ochmasdan ozod bo'lding ketaver dedida shuni evaziga har dushanba kuni abu lahab qabr azobi ko'tarib turar ekan Dozoqqa kirsa dozoqdan azob ko'tarilib turar ekan bitta qul ozod qilganiga ki ge. amaki kim amaki o'zini farzandidan ham ko'ra jiyanni yaxshi ko'rgan zot amaki bo'ladi chunki hali uylanmasdan turib aka uylangandi. farzand dunyoga keldi jiyan man amaki bo'ldim deydida amakini qarang biror bir amaki, bar, amaki yo'q jiyanini yelkasida ko'tarmagan biror bir amaki yo'q jiyanining deb bag'riga bosmagan biror bir amaki yo'q jiyanini qo'lidan ushab yetalamagan, biror bir amaki yo'q jiyaniga xursandchilik kirgizmagan yig'lab qolsa ham amaki ko'tarsa jiyan yupanatda. hech kim eplalmayapti aya ham dada ham yuplalmayapti-da, amaki keldi keldida beringlar menga dedi-da, de shunday ko'tarib uyga olib kirib bitta nima qilsa bo'ldi qiqir qiqir ovoz chiqadimi yig'i yo'q to'xtadi amaki kim qurbi esa valsipedcha birinchi bo'lib olib bergan amaki bo'ladi amaki kim valsipedi yo'q moshinasi yo'q lekin qo'lchasidan ushlab ko'chaga olib chiqib o'ynatgan amaki bo'ladi shu amakini jiyan urib o'ldirmagungacha qiyomat bo'lmaydi debdilar urib o'ldiradimi deysizda buni yetmish yil oldin yuz yil oldin ikki yuz yil oldin gapirsa eyolg'onchisan deydi hozirchi ana yaqinda momatalar qilib tashlabdi burunni topib bo'lmaydi amakida jiyan uribdida amakini burun yo'q bo'lib ketibdi buyetnik tog'a yig'layaptida ellik beshlarni atrofidagi tog'a yig'layapti qayerda urdi uyda urdi deyapti ichib kelib olib urdi deyaptida de. bor edi uyda akam bor edi qayerda edi ro'parada qarab turuvdi indamadimi yo'q indamadi ukani urayotganini aka tomosha qilib turibdida jiyan uraan ertaga qiyomatmasmikin deysizda o'lib qolsa nima bo'lardi endi qarangki amaki duosi ijobat bo'lgan insonlardan insonni taqdiri ruhi yaratilishligidan qirq ming yil oldin yozilgan shu taqdirot o'zgarmaydi magar ham o'zgaradi duo bilan shu taqdirni o'zgartiradigan duoni sohiblaridan bittasi amaki bo'ladi kim otasiga bir yaxshilik qilolmagan bo'lsa amakisiga qilsa otasiga yaxshilik qilganni savobi beriladi kim otasiga bir libos kiygizolmagan bo'ldi puli yetdi hamma yo'g'i yetarli bo'ldi orzu qilyapti amakimga bir narsa kiygizayde akam dadamga deyapti amakisiga kiydirsa dadasiga kiygizgandi savobi beriladi debdi taqdir o'zgartiradigan duo amaki bo'lsa sohibi biz qanchalik hurmat qilyapmiz mana shu yerda ko'pchiligimizni amakimiz bor kim amakisiga bir so'rashganda ming besh ming so'm so'rashib qo'yapti amaki chunki amakiga birov jiyanga o'rgatmasa ham amakini boy dada dedida da, da, da. kim amakisidan hayitli olmagan kim amakisidan bir bayramlik olmagan birinchi bo'lib bayramlikni ham amaki berganda 10 tiyin cho'ntak yarim 10 tiyin besh tiyin 15 besh tiyin yigirma tiyin solkavoy eng boy o'sha bola bo chiqiba shunaqamidi bayramga kombinatdan marg'ilon centrga piyada boribdilarda chunki to'ntagi to'la tangada shiliq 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 ko'k suv ichib kelyaptilar qizil suvbilan ko'k suv ichib proshka bilan vo mazza juda ham bo'lmasa nima bo'lsa qora kishidan мороженоni olib ochirib bir yarim soat ochirib turib qora kishidan мороженоеni olib yana kombinatga piyada kelyaptilarda qashqar mahallaga hozir amaki cho'ntagini to'ldirib qo'yganda bu pul bilan endi shu amakiga biro o'rgatmadi u jiyanga boydada deysan o'rgatsa ham boydada deydi xolos lekin kechasi uyg'otib turib "Palon amaking desa nima deydi desa boydada deydimi endi boyda amaki qarida. kim boydada qilib qo'yapti? bosh oyoq ustivosh kiygizib qo'yalyaptimi? bitta chiroyli bir ko'ylak kiygizib qo'yyaptimi manday insonni siz amakisisiz sizga shu libos yarashadi deyolyaptimi yo'q endi qarangki yaqinda bir joyga chilyosinga kirdik saysanlarni atrofdagi bir opa sakarul mautda yotibdilarda lekin ilhaq xotirjambastlar atrofga bir nima qiladia ko'ylaklarni tortib qiai bir ilhaqliq borda hayron bo'lib o'g'illarni chaqirib nima bo'lyapti desak dadamni jiyan ukal jiyanlari bor edi shu o'lishidan oldin bitta ko'ylak sovg'a qilgan edi ja o'sha jiyan şey, boshqacha edi haftada xabar olardi shashlik yegani olib borardi xursand amakim dadam juda yaxshi ko'rardilar shu o'lishidan bir hafta oldin bitta ko'ylak kiygizib ketgan edi besh yil olti yil bo'lyapti shu ko'ylak rangi o'chib kiyib bo'lmaydigan bo'lib ketgan shu ko'ylakni kiyib yotadilarda dadam dedi. shuni biz endi nimalar keladi deb yechib qo'yardik shunga olib keling desak bitta ko'ylakni olib keldida endi haligi ko'ylakni parda to'sib kiygizishib xotirjam bo'lib oldilarda yunday ushlab qo'yadilar bir holatda ko'zimdan yosh chiqib ketdikihiydayapti nimaga hiydayapti u ko'ylakku jiyanim olib kelgan jiyanimni isi kelyapti deb o'ylayaptida u qadrlashni qarang o'layotganda ham shuni kiydida bir mubin ki jon topshirdi ana amaki jiyandi qanchalik yaxshi ko'rishlik biz ko'ylak kiygizdikmi deygizda endi suhbatimizni mana nihoyasida oqibat haqida bir joyda gapirsam bir yigirma yettilarga kirgan bir bola uyimizga bordi da. qoraka bir gap aytsam gapirmasam ichim yonyapti dedi ha gapiring man 25 ga kirganimda bir kasalga ke uchradim rak 3 oy onkолоgичесskiyda yotdim 1-2 ximya nur berishdi tuzalmadim oldiga jicha ham yurmadi keyingisida 6 oy yotdim yana tuzalmadim qaytib keldim operatsiya qilinglar shuni olib tashlanglar desa 70 90 ga 10, 90 xo'japorsiga ketish 10 o'zi tikib tirik qolish boshqa yo'q deyapti iloji yo'q undan yashagancha yashab olsin yeydiganini yediringlar ko'rsatadiganini ko'rsatib olinglar bu yo'q olti oyda qaytib keldim choch degan narsa yo'q kiprik qovoq undagi yo'q tuk degan narsa yo'q yaltillab qolarkansiz deydi endi og'rig'i kechasi bilan og'rib chiqadi ko'zim xiralashdi uyda yotibman qo'ni qo'shnilar hol ahvol so'rab kirishib kambag'olbiz judayam deydi bir doktorga olib borgan toshkentga nimam yo'q qo'shnilari chiqib <laughs> xabar olishib shunga bizga nima bersangiz biz pul to'pladik qadrdonlar bilan shu o'g'lingizni tuzatsak yaxshi bola bu professor kelibdi Malaziyadan shu kasallikni mutaxassisi ekan shunga bizga bersalaring dokumentini jo'natamiz olib kelinglar olib boramiz pulidan tash tortmanglar deyishdi işte. dadam olib chiqib berdilar ikki soat uch soatda yugurib kirdida xursandchilikha qanaqa xursandchilik yetmishga o'ttiz ekan olib kelaveringlar operatsiya qilsa bo'lar ekan umid bor ekan dedi. lekin pul yo'q Hali qo'shni qo'ni qo'shnilarni nimasi bilan sa'yi harakati bilan dadama ham biz borolmaymiz o'g'lim siz o'ziz o'sha yerda operatsiya bo'lib nima qilib kelavering uyerga borsak rasxod bizni qurbimiz yetmaydi shunga biz shu yerda duo qilib turaveramiz olib ketishdi olib borib balnitsaga qo'yishdi ikki kun tekshirib qonimni yuvib hamma yog'ini moslab operatsiyaga soat to'rtda dedi narkozga olib kiramiz o'zizga qiladigan ishlaringizni qilib nima qilib turavering dunyo shunaqa ham chiroylimi da. ko'rib maza qilib tomosha qilib to'ymayapman havo shunaqayam shirinmiki deydi hozir operatsiyaga kiramanu chiqmaymanu shu to'yib to'yib nafas olib olsam deyapmanu nafasham to'liq da deydi shunda sohotga qarab yotibman eshik tiqillab qoldi eshik ochildi bitta xalat kiygan bir odam ko'rindi ko'zim yaxshi olmayapti yaqinimga keludi u amakim akan amakim ham o'zimizga o'xshagan bitta kambag'ol lekin kelibdi dei nima yotish bu debdi haligi amakilar o'zi yarasha nima yotish bu debdi tur debdi amaki men man unaqa tur deyapman senga. amaki shu tayyorgarlik ko'rib hozir nima qilib qo'yishgan qimirlash nima emas hozir qachon operatsiya ikki soat qo'ltiqlarida jaynamoz olib borgan ekanlar shunday qiblaga soldilar da 2 rakat namoz o'qib dod deb yig'layapti. ey xudo shu yoshga kirib men namoz qazo qilmaganman shu yoshga kirib man araoq ichmaganman agar shularni sani huzuringda qabul bo'lgan bo'lsa so'rayman shu nah, umid bilan keldi shu jiyanim noumid qo'yma sovg'a olib ketaylik tuzattirib olib ketaylik agar sen bir narsa bo'ladigan bo'lsa boshimni ko'tarmayman deb dod deb yig'layaptilar manga ham yig'i kelyapti ko'zimni qirida qarasam yelkalari qimirlab qimirlab yig'layaptilarda shunaqa yoloryaptilar bir vaqtga kelganda e, ey xudo o'zing shifo berguvchi zotdirsan deb bir nima qilanlar nola qilarilar ichimdan bir narsa chirtatib uzildida deydi ichim sal kengaydi eshik taqilladiyu deydi tog'a vaqti bo'lib qoldi chiqing biz olib chiqib ketamiz tog'am o'sha amakim o'rilaridan turdilarda peshanamdan bir o'pib kel bitta hiydab olay deb bitta hiydadilarda qora salafanga narsasi bor ekan bolishimni tagiga qo'yib ikki kun o'tib narkoz tarqaganda og'zigiz bemaza bo'ladi jiyan shunday go'sht yegiz shashlik yegiz keladi opalarga bersangiz ikki donadan shashlik olib kelib berib turishadi deb bitta hidladilarda de, chiqib ketdilar doktorga operatsiya xonaga olib kirishdi narkozni de berishdi deydi tuzalib chiqib o'zimni bir qanchada o'zim bilmayman professor hayratda turibdida deydi mingtadan bitta bunaqa tuzaladi deyaptida mintadan bittada bu kasallik yo'qoladi sanda xudo berdi mana kompyuterda turibsan apparatda turibsan yo'q o'sha dog' bo'ldi u o'sha o'simti dog' bo'lib tur yo'q endi sanda xudo sanga shifo berdi umring qancha bo'lsa bu kasallik yo'q endi sanda mintadan bitta deb bechora xursand bo'lib chiqib ketdi deydi bir oy yotdimda bir oydan keyin uyga keldim uyga kelsam xolalar tog'alar hamma kelyapti bir mahal amakim ham kelyapti amakim shunaqa bir nimalari bor ediki bitta velosipedlari bor edi haligi velosipedni birovga ishonmasdilar o'g'ilga ham mindirmasdilar biz kulardikki o'g'illari bilan dadam jicha tek qo'ysangiz uyga olib kirib xotinni emas velsipedni ushlab yotaquliplab de. kunda bir nima qilib kelgandan keyin velosipedni g'ildiragini artib yuvib tozalab ilib qo'yaraa shunaqa ehtiyot qilar ekanlarda piyoda kelyaptilarda dada ha amakim piyoda kelyaptilarmi amakinni bilasanku echa shkali bor shikalni ko'p qiladi bir nima qilgan bo'lsa valsipedini beriori shekillida de. deyaptilaru ko'nglim ishonmayapti ayamdan a dada endi amakizni ishini bordi o'suchun akam kelib akamdan so'rai aka nima bo'ldi desam sizni doktorga ko'rgani borgani velsipedini sotib bordida yo'lkirasiga qilib qolganini sizga tashlab kelibdida qarang Qas qildim domla agar xudo menga shifo berib hunarimni nima qilsam birinchi topgan pulimga valseped olib beraman mana 2 yil bo'lyapti tuzaldim pul topdim de yangi germanski germanskiy hozir sizni bu suhbatingizdan keyin dedi men qas qildim dedie de, Matis olib beraman xudo xolisa. chunki amakimdaqa yaxshi inson yo'q dedi. biz nimaga amakimizni yomon ko'ryapmiz desa chunki dasturxonda o'tirganda aka otamiz bilan onamiz amakimiz haqida yomon gaplarni gapirganligi uchun biz amakimizni yomon ko'ryapmizda gapirmaylik maqtaylik bu duosi ijobat bo'lgan qanaqa bo'lsa ham mani jiyanim mani jigarim bu mani bu yo'qotib qo'ysam topib bo'lmaydiganim bu chunki bu. bu mani ota onam o'tib ketgan bo'lsa ham qarib qolgan agar buni yo'qotib qo'yadigan bo'lsam bu ukam yo akam manga dunyoga kelmaydi qaytib deguvchi bo'lsak jiyan jiyanbo' yaxshi ko'ramizda ilinamizda bir narsalarni olib kiramizda lekin ko'rganda amaki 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 qilib quchoqlab amaki amaki qilgandan yo'qligida ham amaki deylik borib ham xabar ham olaylik amaki deb boydada deb ko'nglini ko'taraylik duosi ijobat bo'laydigan zot ekan alloh hammalarimizdan rozi bo'lsin gapiramiz desak juda hali etaplar oralarida juda gap ko'p edi lekin vaqt qisqaligi uchun biz shunchalik gapirdik alloh hammalarimizdan rozi bo'lsinu oqibatlarimizni alloh mustahkam qilsinu qiyomatni bo'lishiga emas qiyomatni cho'zilishiga sababchi bo'luvchilardan qilsin alloh